o'xshab uxlolmaysan. Qish keldi endi uyqu bo'ladi deydi, mazza qilib. Shuni kutyotding, shuni xohlayotding-ku shaxlo deydigan odam yo'q-da. To'g'risida. Ertalab morning qo'yibordim. Ertalab turganim ishonmaydi. Budilnikni qo'ygandim. Shuna budilnikni o'chirdim-da morningni qo'yibordim, yana uxlayapman. Qarasam soat 12. Mana endi uxlamas. Birmi? Birda turdim. Mana. Qo? Chiroyli bo'lmaymi? Chiroyli qilib qo'yaman dedingmi? Ha, bu kerak emas. Kerak emasmi?